mana pastroq do'stlar. Mana men buni tepaga ko'tarib yoqamiz. O'chirishchi mashina shunday pastga bo'lsa bo'ldi. Tepaga ko'taramiz va Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Sardorbek o'z kanali va bilan Sardorbek. Xullas do'stlar, bugun mana bu benzopilani ishlatish jarayonini to'liq obzorini ko'ramiz. Videomiz yoqib foyda tegsa bitta like va bitta chiroyli kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Hozir videodan to'liq buni qanchaga oldik, nima bu nima vazifalarni bajaradi va oxirida ishlatib ko'rsatamiz. Do'stlar, boshladik. Mana do'stlar, obzorimizni boshladik. Bu benzopilamizni markasi SIZ 9900. Samara kompaniyasidan SS 9900. Xo'p. Tushuntirishni boshlasam, mana shunday dastagi mana o'ng qo'limizda gaz. Mana tomonda. Mana bu yerda podsos, hozir keyinroq ishlatib ko'rsataman. Podsos mana. Bu tomonda yoqish uchun dastagimiz, mana bu yerda bak. Xo'p, bu yerda bak, mana bu yerda sipni mo'ylash uchun yog'i bor. Yog' solamiz bu yerga. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hozir birdan yog' va benzinlarni solib olaylik, keyin birdan ishlatib ko'rsatamiz sizlarga. Xullas mana o'zimiz obichni yog'dan solib o'raymiz, mashina avtolidan. 200 gram deyishdi, 200 gram solasa deyishdi. Sepga yog'ni solib oldik, endi benzinga ham picha avto solib olamiz. 1 litrga 50 gram, bu hozir yarim litrga ozgina qo'shing. 25 gram. Bo'la. Buyam o'zim bilan qo'shib berishdi. Jo'yvan litrlar yozilgan 100 gram, 200, 300, 400, 500, 550. Mana 500 qilasizda 50 gram. Avto solib olasizda. Chiroyli bitadi. Shu ham ketmay qoldi o'zi. Boya picha sapirib yig'ilgandi. Yarim litr ekan. Baki yarim litr ekan do'stlar. Yoqishlarini to'liq ko'rsatib o'tingda. Sifti zashni noktalaymiz. Hmm.
Mana yoqish do'stlar, buni pastroq tortamiz. Mana. Var. Xullas. To'g'ri bo'ldim. Pastga edi. Tepaga ko'tarilsa yonga. Xullas, tortamiz, bir yoniga o'chgandan keyin qaytarib turamiz mana buni. Mana pastroq do'stlar. Mana men buni tepaga ko'tarib yoqamiz. O'chirishchi mashina shunday pastga bossa bo'ldi. Tepaga ko'taramiz va Olur değil mi?